Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Studiya 24 ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Studiyamiz mehmoni Xalq ta'limi vazirining birinchi o'rinbosari Usmon Sharifxo'jayev bo'ladilar. Usmon aka, studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Barchamizga ma'lum, bugungi kunda mamlakatimiz ta'lim tarbiya tizimini yanada takomillashtirish, ilm-fan sohasini rivojini jadallashtirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmon loyihasi jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan va ushbu farmon loyihasiga yurtdoshlarimiz, ta'lim tarbiya sohasi vakillari o'zlarining fikr mulohazalarini bildiryaptilar. Siz Xalq ta'lim vazirining o'rinbosari sifatida mana shu ta'lim sohasiga bir mas'ul bo'lgan rahbar sifatida mazkur farmondan nimalar kutyapsiz? Umuman mana shu farmon loyihasida belgilangan vazifalar, ko'zda tutilgan chora-tadbirlarga fikr mulohazalaringiz. Bugun muhokama qilinayotgan farmon bu 1 oktyabr ustoz va murabbiylar kuni arafasida, ya'ni 30 sentyabr kuni yirik bir bo'lib o'tgan tadbirda prezidentimiz tomonidan o'qituvchilarga, umumiy ta'lim jarayoniga ishtirok etadigan barchaga qilgan murojaatlaridan kelib chiqqan vazifalardan belgilanib yaratilgan farmon desam bo'ladi va barchamiz yaxshi bilamiz, shu murojaatnomada qayd etib o'tilgan barcha masalalar avvalambor yurtimizda ta'lim va tarbiya jarayonlarini yangi sifat bosqichiga olib chiqishga qaratilgan. Yurtboshimiz o'z ma'ruzalarida yangi O'zbekistonning ostonasi maktabdan boshlanadi deb bekorga aytmadilar. Zero bu bir tomondan bizga bir ishonch bo'lsa, ikkinchi tomondan juda katta mas'uliyat yuklaydi. Zero kelgusi avlodni tarbiyasi aynan biz faoliyat olib borayotgan tizimdagi o'qituvchilarga va jamoamiz a'zolarini oldiga yangi vazifalarni qo'yadi deb o'ylayman. Farmonda barcha ta'lim bosqichlari, ya'ni bog'cha, maktab, litsey, kollej, oliy o'quv yurti va oliy o'quvdan keyingi ta'lim jarayonlari, ilm-fan jarayonlari bo'yicha aksariyat shu paytgacha hal qilinmagan yoki oldimizda yangi rivojlanishga turtki bo'ladigan masalalarni barchasi qamrab olingan. Men albatta xalq ta'limi qismi bo'yicha ko'proq gapirishga harakat qilaman. Bu farmon aynan shu maktab ta'limida eng sodda masalalardan tortib, ya'ni maktabni shu paytgacha ko'pchilik e'tibor bermagan jihatlardan tortib, endi yuqori bir masalalargacha o'zini olgan. Farmon loyihasida hozir aytib o'tganingizdek, xalq ta'limi tizimini rivojlantirish bo'yicha juda ko'plab vazifalar belgilangan va juda ko'plab o'zgarishlar ko'zda tutilgan. Aynan milliy o'quv dasturini ishlab chiqish bo'yicha topshiriqlar, vazifalar belgilangan va bu bevosita ta'lim sifatini yaxshilashga qaratilgan ishlar hisoblanadi. Keling, mana shu milliy o'quv dasturi haqida to'xtalsak va milliy o'quv dasturini ishlab chiqishda nimalarga e'tibor qaratiladi va unda ko'zda tutilgan vazifalar nimalardan iborat bo'ladi? Ta'lim sifatini oshirish uchun biz albatta endi maktabda o'qitiladigan fanlar, ular bo'yicha endi fanni o'qitilishi albatta 3-4 ta komponentdan iborat. Bu albatta o'qituvchini bilimi bilan birgalikda bolani qo'liga berilgan darsliklar. Bu darsliklar o'z navbatida bir dastur asosida nashr etiladi. Shuning uchun eng birinchi qilishimiz kerak va to'g'ri qadam qo'yilishimiz zarur bo'lgan masala bu milliy o'quv dasturini yaratish. To'g'ri, savol chiqadi, shu paytgacha bo'lmaganmi deb. Albatta bo'lgan, lekin oldinlari tasdiqlangan shu milliy o'quv dasturlari dan kelib chiqib mana yaratilgan darsliklarga juda ko'p e'tirozlar bor. Bu har qanaqa internet saytlarga kirsak ham, ijtimoiy tarmoqlarda ham, boshqa masalalarda ham, ya'ni biz hozir yangi bir tizimni yaratishni, ta'lim sifatini oshirishga e'tiborimizni qaratishimizda aynan milliy o'quv dasturidan ishimizni boshlashimiz kerak. Milliy o'quv dasturini yaratish bo'yicha farmonda masalalar aniq belgilangan, ya'ni xalqaro ekspertlar, o'zimizni malakali o'qituvchilar va olimlarimiz ishtirokida har bir fan bo'yicha, ya'ni maktabda shu o'qitiladigan deyarli 20 ta fan bo'yicha alohida dastur, standart, baholash mezonlari, bu har biri bo'yicha alohida bir-biriga uzviy bog'lagan holda, ya'ni fanlar aro uzviy bog'liqlik
matematika va fizika degan mavzular bir-biriga bog'liq bo'lishi kerak. Misol uchun, bola hali o'tmagan narsani matematikadan, fizikadan berishimiz qanchalik noto'g'ri ekanligini mana hozirgi darsliklarimizning muammolari ham ko'rsatib turibdi. Lekin shu bilan birga sinf va shu fanni o'zini sinflar aro ketma-ketligini ham to'g'ri belgilab chiqishimiz, ya'ni har bir sinfda kerak bo'lgan mavzularni va bola olishi kerak bo'lgan bilimlarni to'g'ri belgilashimiz kerak. Bu bo'yicha qarorda 1-martgacha ham kelgusi yilda barcha ishlar yakuniga yetkazilishi kerak. Yaratilgan dastur shundoq amaliyotga tatbiq etiladi deb ayta olmaymiz. Bu to'g'ri emas. Zero har bir yurtimizning fuqarosi shu dasturni ko'rib, o'z fikrini bildirishga imkoniyat beriladi va 21-yildan boshlab, kelgusi o'quv yilidan boshlab bu 1-2 sinflarda yangi darsliklar asosida milliy o'quv dasturi tatbiq etiladi. Nima o'zgarish bo'ladi degan savol bo'lsa yurtdoshlarimizda, eng avvalo bolaga beriladigan bilim uni faqatgina yod olishga emas, misol uchun grammatikani yod oladi yoki misolli formulalarini. Afsuski, hozirgi ko'p kitoblarimiz shunga yo'naltirilgan. Sababi bolani kelgusidagi oliy o'quvga kirishdagi testimiz shunga moslangan. Lekin hozirgi holatda biz yangi dasturda bola faqatgina bir narsani yod olib, faqatgina imtihondan o'tishga tayyorlanish emas, ya'ni bilimni olib hayotda bu bilim nimaga kerak ekanligi. Misol uchun fizikadan yoki ximiyadan o'tadigan shu oddiy formula emas, shu moddalar ishlab chiqarishda qayerda ishlatiladi yoki matematikaning palon bir formulasi gradus deymizmi, daraja qurilishda qatti ishlatiladi. Ya'ni amaliy ko'nikma. Bola bu bilimni faqatgina yod olib, kitobdagi narsani esda qolishi uchun emas, qanaqa qilib hayotda tatbiq eta olishi. Bu endi xalqaro tajribadan ham ko'rsak bo'ladi. Xalqaro baholash tadqiqotlarida ham aynan shunday savollar beriladi. Biz ham yangi milliy o'quv dasturida aynan shu narsaga alohida e'tibor berishni reja qilib qo'ydik. Ta'lim sifatini oshirish o'qituvchilarning jamiyatdagi o'rni bilan bevosita bog'liq. Har bir o'quvchi o'qituvchini yurish-turishi, o'qituvchini yashash sharoiti, o'qituvchini umuman holatiga havas qilsa, u ta'lim olishga, bilim olishga, kelajakda mana shu o'qituvchiga o'xshagan bir bilimli, ziyoli inson bo'lishga harakat qiladi. Va bevosita ta'lim sifatiga o'z-o'zidan ta'sir qiladi. Keyingi 3-4 yilda o'qituvchilarning jamiyatdagi o'rni oshib borayotganligiga guvoh bo'lyapmiz. Va mana shu farmon loyihasida ham o'qituvchilarning jamiyatdagi obro'sini oshirishga, ularni bir rag'batlantirishga, ularga bir yetarli sharoit yaratib berish uchun ham vazifalar belgilangan. Shu bo'yicha ham fikrlaringizni bilsak. To'g'ri aytdingiz, shuni alohida ta'kidlash kerak. Shu paytgacha o'qituvchilarimizga bo'lgan munosabat oxirgi 2-3 yilda keskin o'zgarish amalga oshirilmoqda, lekin hali ham ayrim joylardagi rahbarlar eski zamonni qumsagan holda o'qituvchilarga endi qo'pol bo'lsa ham tekin ish kuchi sifatida qaraydigan rahbarlarimiz ham bor joylarda. Bu bo'yicha uzul kesil bu farmon bilan belgilanmoqdaki, jamiyatda o'qituvchilar obro'sini oshirish davlatning asosiy vazifalaridan biri sifatida ekanligi belgilanmoqda va bu so'zimni tasdig'i sifatida topshiriq farmonda belgilangan o'qituvchi maqomi to'g'risidagi qonunni ishlab chiqish. Bu qonun bilan qonun darajasiga o'qituvchi kasbini kerak bo'lsa daxlsizligini, barcha unga yaratilishi kerak bo'lgan masalalar belgilanishi ko'zda tutilgan, lekin o'z navbatida o'qituvchilar oldida ham majburiyat, ya'ni ta'lim berish, o'z ustida ishlash bo'yicha majburiyatlar albatta belgilanishi zarur deb hisoblaymiz. Shu qonun loyihasida hozir shu bo'yicha Adliya vazirligi bilan birga, boshqa vazirlik idoralari bilan birga ish olib borilmoqda. Ya'ni bitta narsani alohida ta'kidlamoqchi edim. Farmon bilan mana oxirgi 2 yilda o'qituvchilarni oylik ish haqi ancha oshdi. Ilk bor 15 yil ichida hali alohida o'qituvchilarning oyligi inflyatsiyadan tashqari bo'lgan, ya'ni barcha fuqarolarning inflyatsiya darajasidan kelib chiqib oyligi indeksatsiya bo'lib oshirib borilgan, lekin alohida o'qituvchi kasbi vakillarini oyligi ilk bor 2 marta oshirildi. Bu farmon bilan yanada bu jarayonni kuchaytirish va yurtboshimiz tomonidan aytib o'tilgan 1000 dollar ekvivalentiga bo'lgan summani eng yaxshi o'qituvchilarga, albatta bu ham belgilash bo'yicha farmonda to'g'ridan to'g'ri topshiriq qo'yilgan. Demak, bu o'qituvchining ta'lim berish sifatiga qarab belgilanadi. Albatta, bu bo'yicha alohida kriteriyalar ishlab chiqiladi. 24-yilgacha
shu summaga o'qituvchini oyligini olib chiqish topshirig'i belgilangan. Bu bo'yicha Moliya vazirligi bilan vazirligimiz albatta ishlaydi. Undan tashqari sinf rahbarlarini oyligi 1.5 barobar oshirilishi ko'rsatilgan. Yana bir og'ir bir masalamiz bor edi, yillar davomida hal bo'lmayotgan bu fan metodistlari, ya'ni o'qituvchini o'qitadigan o'qituvchilarimiz, ustozlarimiz, metodist. Ularning oyligi hattoki maktabda faoliyat olib boradigan ikkinchi yoki birinchi toifa o'qituvchisidan ham past. A bu vaholanki metodist shu o'qituvchilarga har hafta yangiliklarni o'qitib borish kerak. Uni oyligi past bo'lgandan keyin salohiyatli o'tda kadrlar ishlashi ham so'roq ostida. Metodistlarimizning oyligi eng oliy toifa o'qituvchi oyligiga tenglashtirilishi belgilangan, lekin o'z navbatida bu degani hozirgi metodistlarimiz faqatgina oyligi oshirilib, ulardan hech narsa talab qilinmaydi degani emas. Qaror bilan yana belgilanib o'tilmoqda. Vazirlik oylik oshirilgunga qadar albatta metodistlarning faoliyatini qayta ko'rib chiqib, ularning oldiga yangi vazifalar va ular shu lavozimda ishlashi kerak bo'lgan talablarni belgilaydi. Mana misol uchun ingliz tili metodistidan albatta xalqaro tilni bilish sertifikati talabi qo'yiladi. Shunga yarasha oylik to'langandan keyin. Ya'ni o'qituvchilarimiz, metodistlarimiz berilayotgan, yaratilayotgan sharoitlardan unumli foydalanib, hozirdan o'zini ustida ishlashi kerak ekanligini aytib o'tmoqchiman. Chunki davlat tomonidan bu moliyaviy rag'batlantirishlar berib borilishi o'z navbatida ularni o'z ustida ishlashiga talab qo'yilishi ham tabiiy. Yana bitta muhim masala hozirgi amaldagi holatda toifani olish uchun o'qituvchi ariza yozib borib rayonoga, rayon uni to'plab viloyatga, viloyat uni to'plab respublikaga berish kerak. Ya'ni hamma jarayonda birinchidan qog'oz bozlik. Ovoragarchilik, uchinchidan subyektivizm. Ya'ni kimdirga kimdir yoqmay qolsa, ro'yxatdan tushib qolishi mumkin, ertaga noto'g'ri tushunchalar bo'lishi mumkin. Ortiqcha gap-so'z, ortiqcha xafagarchilik. Aynan shuning uchun yangi tizim amalga oshirilmoqda. Ta'lim sifati nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan maxsus internet programma yaratiladi va har qanday o'qituvchi o'zi kirib, shu yerdan ro'yxatdan o'tib, bevosita o'zini qachon imtihonga taklif qilinishini bilgan holda imtihonga boradi. Yana bir muhim shu paytgacha bo'lgan masala bu oliy va birinchi toifaga imtihonga topshirish uchun o'qituvchilar ma'lum bir mablag' to'lashga to'g'ri kelardi, belgilangan edi. Shu masala ham olib tashlanib, faqatgina navbatdan tashqari, ya'ni tezroq o'zini toifasini oshirmoqchi bo'lgan, navbatdan tashqari qatnashmoqchi bo'lganlarga yoki imtihondan oldingiga ijobiy natija ola olmagan, salbiy natija olgan o'qituvchilarga o'z ustida keyinchalik qattiqroq ishlash uchun ma'lum bir shu yig'im saqlanib qolinmoqda, lekin boshqa barcha o'qituvchilar, ya'ni doimiy o'z ustida ishlaydigan o'qituvchilar bu yig'imdan ozod etiladi. Bu ham juda katta yordam bo'ladi deb hisoblaymiz. Va yana bitta muhim masala malaka oshirish tizimi ham tubdan takomillashtiriladi. Hozirgi kunda misol uchun o'qituvchi har 5 yilda malaka oshirishga keladigan bo'lsa, qaysidir markazga borib, misol uchun tumanda o'qituvchi poytaxt shaharga borib, shu malakasini oshirish uchun 1 oy, 2 oy yashashi kerak o'sha yerda. Bu ortiqcha xarajat. Shuning uchun doimiy uzluksiz malaka oshirish tizimi joriy qilinishi belgilanmoqda. Ya'ni o'qituvchi bevosita o'zini ishlab yurgan, yashab yurgan joyda yil davomida o'qishini amalga oshiriladi va faqatgina imtihon topshirish uchun malaka oshirishga tashrif buyuradi. O'qituvchilar sifatli ta'lim berishi, o'quvchilar puxta bilim egallashi uchun maktabdagi yaratilgan sharoit, maktabdagi muhitga bevosita bog'liq. Va albatta bu maktabdagi sharoitlar, maktabdagi muhit bu direktor bilan bog'liq hisoblanadi. Va mana shu farmon loyihasida ham mana shu maktab direktorlari faoliyatini bir yo'lga qo'yish, maktab direktorlarini lavozimga tayinlash, lavozimdan ozod etish, ularni bir faoliyat yo'nalishlarini belgilash bo'yicha ham zarur ko'rsatmalar, vazifalar belgilangan. Bu boradagi fikrlaringizni bilsak. Eng avvalo farmon bilan yangi tizim joriy qilinishi belgilanmoqda. Eng avvalo kiritiladigan yangi jarayon bu maktab direktorini lavozimga tayinlash va faoliyatini ishdan olish bo'yicha mahalliy kengash deputatlari bilan birgalikda ish olib boriladi. Ya'ni faqatgina ularning roziligi bilan, kollegial roziligi bilan lavozimdan olinadi direktor yoki unga qandaydir jazo chorasi ko'riladi. Ya'ni bitta odamni qaroriga rayon rahbari yoki viloyat
rahbari yoki hokimni qaroriga bog'lanib qolmaydi. Har bir direktor 3 yillik faoliyatini dasturini belgilaydi. Shu maktabni agar boshqarayotgan bo'lsa, amaldagi direktor bo'lsa, nima ish qildi va 3 yilda nima ish qilmoqchiligini ko'rsatib o'tadi. Bu ta'lim sifatini oshirish, maktabda o'qituvchilarni o'zining ustida ishlashiga imkoniyatlar yaratish, ota-onalar bilan ishlash. Agar yangi bo'lsa, qanaqa dastur qilib, maktabni qana qilib, qaysi 3 yilda qaysi darajaga olib chiqishi bo'yicha deputatlar oldida avvalambor rejasini aytadi va deputatlar har yil o'quv yilini yakunida bu odamdan natijani talab qiladi. Yaxshi tomoni, buni yana bir bor aytaman, hozirgi kunda joylardagi muammo ota-onalar yoki o'qituvchilar direktordan norozi bo'lishsa, joylarda u masalani hal qila olmasdan viloyatga, viloyatdan respublika darajasiga muammosini olib chiqib kelishmoqda. Lekin vaholanki bu muammo o'sha mahallada hal bo'lishi mumkin bo'lgan muammo bo'lishi mumkin. Chunki maktab jamoasi ham, direktor ham, o'sha deputatlar ham shu tumanda yashab, bu muammoni yaxshiroq bilishadi. Direktor haqmi yoki ota-ona haqmi? Ya'ni shu muammolar ham joylarda deputatlar bilan birgalikda bamaslahat hal bo'lishiga erishiladi. Yana bir muhim masala direktorni moliyaviy rag'batlantirish bo'yicha ham alohida ko'rib chiqilmoqda. Aynan faoliyat samaradorligi bo'yicha har yili direktorlar ma'lum bir foiz darajadan o'qishga bitiruvchilari kirsa yoki kasb egasiga aylansa, direktor va uning o'rinbosarlariga moliyaviy rag'bat berilishi belgilanmoqda. O'quvchilarini faoliyatida, hayotidagi yutuqlariga shunda ham manfaatdor bo'lish kerak pedagog sifatida. Lekin endi moliyaviy jihatdan ham manfaatdor bo'lishadi va ko'proq o'quvchi o'qishga kirsa, davlatdan yaxshi rag'batlantirish, moliyaviy rag'batga ega bo'lishadi. Ta'lim sifati bevosita xalq ta'limi tizimiga bog'liqdir. Ya'niki yoshlar asosiy bilimni maktabda olishadi. Poydevor maktabda qo'yiladi. Va ushbu farmon loyihasida ko'ryapmizki, maktab tizimini rivojlantirish, o'qituvchilar, maktab direktorlarining samarali faoliyatini yo'lga qo'yish, ularni rag'batlantirish, ularni jamiyatdagi obro'sini oshirish, umuman maktabda sifatli bilim berish va o'g'il-qizlarni puxta bilim egallashlari uchun barcha sharoitlar yaratib berilyapti. Xalq ta'lim tizimida ham juda katta yanada o'zgarishlar bo'ladi, ta'lim sifati yaxshilanadi. Va sizga bugungi studiyamizdagi ishtirokingiz, ma'lumotlar uchun minnatdorlik bildiramiz. Yana bir bor studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Agar ruxsat bersangiz, shu yakunda bir aytmoqchi edim. Farmon loyihasi muhokamada va har bir fuqaro yurtimizni maktabda 6 milliondan ortiq bola o'qiydi. Har birini ota-onasi bor. Ya'ni maktab bilan respublikamizda deyarli hamma fuqarolar bog'liq. Kimdir ishlaydi, kimdir o'qiydi, kimdirni bolasi o'qiydi. Shuning uchun maktab ta'limini yaxshilash bo'yicha hamma birgalikda hozir farmon imzolanib, uni hayotga tatbiq etishda ham avvalambor imzolanguncha yana qo'shimcha takliflarni shu regulation portaliga qo'yilgan farmon loyihasini bo'yicha o'z takliflarini takomillashtirish bo'yicha yana qo'shimcha fikrlarini barcha bersa, menimcha bu farmon yanada shu belgilangan vazifalarimizga tezroq va to'g'ri yo'l bilan erishishga imkoniyat yaratadi. Demak, bu farmon yanada bir mustahkam bo'lishida, yanada bir ta'lim sohasi rivojlanishida muhim asos bo'lib xizmat qiladi. Eslatib o'tamiz, studiyamiz mehmoni Xalq ta'lim vazirining birinchi o'rinbosari Usmon Sharifxo'jayev bo'ldilar. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. E'tiboringiz uchun tashakkur.